Qo'tag'iz dunyo turguncha tursin. Qo'tag'iz muzeylarda ham tursin. Nazir aka, qo'tag'iz borki, keyingi dunyoda yer yaralguncha tursin. Sizni o'zingiz chirib ketsangiz ham qo'tag'iz shunday tabiiyligida saqlanib qolsin, tog'am. Dunyoni oxirigacha qo'tag'iz tursin. Ketdik o'g'li. Let's go! Balkon like поделиться bir bo'lgan. Kimga almas kerak bo'lsa almas bor, man yutqazmaylik. Maradaro 1-1. Maradoringga qo'shib sikaman, maradoringga qo'shib sikaman. Maradoringga qo'shib sikaman. Maradormi, baradormi kim? Rahmat, Nazir tog'am, Milashka. Rahmat, joningiz sog' bo'lsin. Ibrohim aka rahmat. Бля, balkon 1-1 bo'lgan. 1-1 bo'lgan, пожалуйста, balkon. O'g'illar. Bu chota bilan bizda hech kimimiz yo'qligiga. Ye, Izdiyorbek. Ziyodbek, rahmat, Ziyodbek, bir nima chiqsin-da, sizda ham tavba tazarruqlaringizni Xudo qabul qilganmikan? Sizda ham tavba tazarruqlaringizda. Yana bitta, yana bitta, yana bitta. Bittada tavba qilganingizda Xudo qabul qilmaydi. Ziyodbek, yana bitta, yana bitta o'ynab ko'ring, yana bitta. Sizda ham tavba qilganlar Xudo qabul. Va ikkinchisi, ikkinchisi. Ey Allohim, shu Ziyodbekda ham ro'za oylarida senga bir gunohlarni afv etish uchun ro'zalar tutdi. I, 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 urdi, urdi, urdi. Bir Xudoyim o'zing bir e e e e bala. E Ziyodbek gunohlar ko'pmi deyman ha? Ziyodbek, Ziyodbek gunohlar ko'pmi deyman ha? Ziyodbek, Ziyodbek gunohlar ko'pmi deyman. Ikki martada ham qabul qilmadi. E, uchinchisi. Ey Allohim. Uchinchi marotaba senga tazarruq qilyapti, tavba qilyapti. Shu o'zing afv et, mag'firat et gunohlarini Ziyodbekni. Voy Ziyodbek! Voy красавчик! Ziyodbek от души давай! Joningiz omon bo'lsin, Ziyodbek. Voy Ziyodbek! Ey Alloh. O'zing berding, o'zing afv etding. Bundan buyog'iga ham ishlarning rivojini ber, barakasini ber shu yigitni. Doim elni xalqni oldi yigiti bo'lib yursin. E? E? Bo'lmadi.